2000-yillar boshi O'zbekistonda kompyuter o'yinlari bo'yicha yangi madaniyat shakllana boshladi. O'sha paytlari internet keng tarqalmagan, lekin shaharning har bir burchagida kompyuter xonalari bor edi va maktab o'quvchilari darsdan keyin yoki dam olish kunlari yig'ilishib borib o'yin o'ynashni yaxshi ko'rishgan. Yagona to'sqinlik qiladigan narsa esa kompyuter o'ynash uchun to'lanadigan pulning yo'qligi bo'lgan. Aynan o'sha davrdan boshlab Counter Strike Pro 6 deyarli barcha yoshlarning eng sevimli o'yiniga aylandi. Oradan shuncha yil o'tishiga qaramasdan biz uni hali hanuz mazza qilib, miriqib o'ynayapmiz. Yoshlikdagi azart, qiziqqonlik, yutishga bo'lgan ishtiyoq haligacha bizni qiziqtiradi. Bugun esa biz sizlar bilan nima uchun haliyam CS Pro 6 o'ynashimiz va nimaga u eskirmasligi haqida gaplashamiz. Mikrofon qarshisida 10 gulidan 1 gul ochilmagan kunduzi fayzimizni bersin. Yuqorida aytganimdek, maktab bolasida kompyuter xonasiga borib o'yin o'ynash uchun pul yetarli bo'lmagan va mana obetga ishlatasan deb berilgan pulni kompyuter xonada ishlatardik va shunga ham pul topolmagan odamlar nima qilardi? To'ppa to'g'ri, ular o'ynayotgan odamni tepasida turib, aqllilik qilardi. Xullas, bu davr video o'yinlar yangi bosqichga ko'tarilayotgan paytga to'g'ri kelgan. Biz o'shanda GTA o'ynashimiz ham mumkin edi, lekin jamoa bo'lib o'ynashni, yutqizgan komandani ustidan kulishni zavqi boshqacha bo'lgani uchun ham aynan CS Pro 6 o'ynagandirmiz o'sha payt. Yana kim biladi deysiz. O'yin nima haqida ekanligini tushuntirib o'tirishim shart emas menimcha. Yillar o'tib, zamon o'zgardi. Pro 6 o'rniga CSGO, CS 2lar chiqdi. Grafika kuchaydi, o'yin texnologiyalari murakkablashdi. Lekin men kabi odamlarning qalbida hamon CS Pro 6 yashamoqda. Bu o'yinni hali hanuz o'ynashimizning eng birinchi sababi ham yoshlikka qaytish va o'sha nostalgik tuyg'ularni qayta his qilish bo'lsa kerak. Psixologiyada nostalgiya odamlarni o'tmishdagi baxtli lahzalarni eslab, ularni qayta boshdan kechirish uchun qiladigan harakat sifatida o'rganilgan. 2012-yilda o'tkazilgan Clay Routledge tadqiqotiga ko'ra, nostalgiya odamlarni psixologik holatini ijobiy tarzda qo'llab-quvvatlaydi. Xotiralarning yodga olinishi, ularga bo'lgan aloqadorlikni qayta tiklash orqali odamlar o'zlarini ko'proq baxtli his qilishadi. CS Pro 6 ham ko'plab gamerlar uchun shu rolni bajaradi. Ular o'yin orqali o'zlarini yoshlik davriga qaytadi va o'sha paytda his qilgan hissiyotlarni qaytadan boshdan kechirishadi. Ayniqsa, eski o'yinda o'ynalgan xaritalar va qo'llangan strategiyalar ular uchun tanish va har safar o'yinga kirishganda tanish atmosfera ularga o'tmishdagi quvonchli lahzalarni qayta eslatadi. Aynan shu xotiralar bu o'yinni hech qachon eskirmaydigan klassikaga aylantiradi. Shu joyda siz ham ozgina to'xtangdek biroz tasavvur qilib ko'ring. Mention yoki Dust 2 deganda xayolingizga qaysi epizod keladi? Yoki qaysi do'stingizni pichoqlab qo'yganingizni eslab hozir kulib qo'ydingiz? Hozir kop-kotta bo'lib qolgan bo'lsak ham, o'sha paytlar qachondir sanjarni pichoqlab so'yib ketganimizni eslatib, haligacha ustidan kulamiz. Va CS Pro 6 o'sha paytda jamoaviy bo'lib komandaga komanda o'ynash uchun eng katta birinchi jiddiy o'yin bo'lgan. Da, Sega'ni futboli ham bor edi deyishingiz mumkin, lekin Sega'da birga bir o'ynardingiz. Bunaqa 5 ga 5 komanda effektini bermasdi. Bu o'yin ommaviylashgan davrda internet hali keng tarqalmagandi. Aynan shu payt kompyuter xonalar yoshlar uchun yig'ilish, muloqot qilish, yangi tanishlar orttirish uchun vosita bo'lgan. Shuning orqasidan oshna og'ayni bo'lib ketganlar ham anchagina. Hozirgi kunda ham CS Pro 6 shunchaki otishma emas, balki eng katta tashvishi kun xiralashmasdan uyga borish bo'lgan bolani xotiralaridir. Shuning uchun ham CS Pro 6 bugungi kunda ham faqat o'yin emas, balki madaniy fenomenga aylangan. Bu o'yinni faqat texnik yoki grafik jihatlari uchun emas, balki odamlar uchun muhim bo'lgan hissiy bog'lanishlari tufayli hanuzgacha ommaviyligini saqlanib qolganini ko'rsatadi. Lekin boshqa tarafdan uni o'ynashimiz sabablari ichida texnik qulayligi ham bor. CS Pro 6 ni haligacha mashhur bo'lib qolishiga katta sabab uning texnik oddiyligidir. 2000-yillar boshida chiqqan bu o'yin yangi texnologik yutuqlar bilan bir qatorda rivojlangan o'yinlarga qaraganda juda kam resurs talab qiladi. CS Pro 6 ni o'ynash uchun sizga zamonaviy kuchli protsessor, grafika kartasi yoki katta hajmli operativ xotira kerak emas. Bu o'yinni texnik talablarning oddiyligi uni
eski kompyuterlarda ham o'ynashga imkon beradi. Tan olish kerak, mamlakatimizda ko'pchilik zamonaviy AAA o'yinlarni ko'taradigan kompyuterlarga ega emas. CS Brawl'ning ustunligi ham shunda, uni Mezozoy davridan qolib ketgan musor kompyuterda ham ishga tushirib, bemalol o'ynasangiz bo'ladi. Hozirgi paytdagi uni yangilangan versiyasi CS 2 yoki Valorant o'zini kuchli grafikasi bilan hammani hayron qoldirgan. O'ynasangiz maza qilasiz. Lekin bu o'yinlar yangi texnologiyalar bilan birga keladi. Ultra yuqori aniqlikdagi grafikalar, murakkab fizika motorlari va o'yin ichidagi real vaqt effektlari. Bizda bo'lsa internet bilan bog'liq muammo bor. Ping yaxshi emas, shu sababli nargi komanda bilan imkoniyatlaringiz teng bo'lmay qoladi. A CS Brawl 6 da bo'lsa, umuman farqi yo'q. U o'z davrining texnologiyalariga mos ravishda yaratilgan va undan keyingi texnologik o'zgarishlarga muhtoj emas. Uni texnologik soddaligi deyarli hamma kompyuterlarda bemalol ishlatish imkoniyatini beradi va shu orqali keng auditoriyaga yetib boradi. I asablanyamas ridi. Ha, to'g'ri, ko'plab gamerlar orasida grafika o'yinning asosiy qismi degan tushuncha keng tarqalgan. Zamonaviy o'yinlar bizga bu narsani beradi, ammo CS Brawl 6ning grafikasi sodda bo'lishiga qaramasdan, o'yin ichidagi taktika va strategiyani xilma-xilligi uning asosiy kuchli tomonlaridan biri. Bu shunchaki gap emas. 2004-yildagi Game Studies jurnalida chop etilgan tadqiqotda o'yin o'ynashda texnik qulaylik va foydalanish imkoniyatlari o'yinchilarning o'yinni tanlashga katta ta'sir ko'rsatishini qayd etgan. Bundan tashqari, yuqorida aytganimdek, CS Brawl 6 texnik jihatdan oddiy bo'lishining yana bir muhim tomoni internet kerak emasligi. Ayniqsa, ko'p joylarda internetga ulanishda cheklovlar mavjud bo'lsa, CS Brawl 6 o'ynashga muammosiz imkon beradi. Shuning uchun ham biz dachaga chiqib olib, tog'larni orasida CS Brawl 6 o'ynab o'tirgan odamlarni ko'ramiz va havas qilamiz. Internetsiz o'ynash esa O'zbekistondagi gamerlarga kerak va internet yaxshilanmasa ekan, hali beri Brawl 6 o'ynashni to'xtatmaymiz. CS Brawl 6 ning yutug'i uni LAN tarmoq bilan o'ynash mumkinligi. Chunki o'yin chiqqan paytda nafaqat O'zbekiston, balki butun dunyoda ham internet javni qirvojlanib ketmagan edi. Bu shuni anglatadiki, hatto internetga ulanish imkoni bo'lmagan paytda ham o'yinchilar raqobat qilish va musobaqalashish imkoniga ega bo'lishgan. Do'stlar bir joyda yig'ilib, kompyuterlarni bir-biriga ulab, o'zlari Counter Strike jang maydonlarini yaratishgan. O'sha payt nazari bilan qaraydigan bo'lsa, bu shunchaki fantastika va kayf qilishning eng zo'r usuli bo'lgan. Do'stlarim orasida shunaqalar bor, CS2ni ham Valorant'ni ham zo'r o'ynaydi, lekin ular yashayotgan joyda bu o'yinlarni o'ynash uchun sharoit yetarlicha emas, balki internet sekindir, balki ping balandir. Va o'sha payti hech narsa o'ynamagandan ko'ra nimadir o'ynagan yaxshi degan mantiqqa tayanib ish qilishadi va albatta CS Brawl 6 legendarni o'yin yordamga keladi. Videoni boshida odamlar nostalgik tuyg'ularni his qilishlari uchun ham bu o'yinni o'ynashlari haqida gapirgan edim, lekin majburlikdan ham ilojsizlikdan shu o'yinni o'ynayotgan insonlar bor. Sababi hozirgi zamonaviy o'yinlarga moslasha olmaslik yoki ularni umuman tushunmaslik. Ishonavering, o'rta yoshdagi odamlar uchun Gmail ochish yoki bo'lmasa Steam'da ro'yxatdan o'tish muammo va buni hamma ham qila olmaydi. Vaqtidan qizg'anadi yoki tushunmaydi. Afsuski, o'yin hozir rostdan ham murakkablashib ketgan. Qanaqadir skinlami, cheaterlarsiz o'ynash uchun Prime account olish kerakmi? Xullas, bir oltidan keyin bu narsalarga ko'nikish qiyin. CS Brawl 6ning eng katta afzalligi uni soddaligida. Hozirgi zamonaviy o'yinlarda ko'pincha murakkab va ko'p vaqt talab qiladigan mexanikalar mavjud. Ko'plab o'yinchilar uchun bu o'yinlarning murakkabligi o'rganishni qiyinlashtirishi mumkin. CS Brawl 6 esa aksincha oddiy hamda intuitiv boshqaruvli va qoidalari bilan ajralib turadi. Bu o'yinni qiziqarli, qulay va har kim uchun o'ynaladigan qiladi. Masalan, Valorantni olaylik. Unda har bir agentning o'ziga xos skilli bo'ladi va biriniki boshqasiga o'xshamaydi. O'yindagi lineup'larni tushunish va ularni o'rganish uchun sizga ancha vaqt kerak bo'ladi. Shunday hammasini qaytara olmaysiz. CS Brawl 6 dachi, unda sizga atiga bir nechta tugmalar kerak bo'ladi. W, A, S, D tugmalari yordamida harakat qilish, maus yordamida nishonga olish va otish. I tugmasi bilan esa qurollarni tanlash. Zamonaviy o'yinlarda bu tugmalar soni o'nlab bo'lsa, CS Brawl 6 dagi boshqaruvlarning oddiyligi uni har qanday guruh, yangi boshlayotganlar,
havaskorlar va tajribali gamerlar uchun ham birday qulay qilib qo'yadi. Bu oddiy boshqaruvlar aslida o'yinchilarga katta imkoniyatlarni taqdim qiladi. O'yindagi harakatlar va qurollarni boshqarishning qulayligi o'yinchilarni tezkor reaksiyalarga asoslanadi. Ya'ni zamonaviy o'yinlarda siz guruh bilan plan qilib, shu plan bo'yicha harakatlansangiz, biroq oldida reaksiyali to'qnashuv bo'ladi. Hamma teng, karta kichkina, shunchaki chiqib otish kerak. Duel. Tasavvur qiling, og'aynlaringiz orasida hali umuman kompyuterga qo'lini uchun tegizib ko'rmagan yoki o'yin o'ynashni bilmaydigan bitta tanishingiz bor. Siz esa o'yin o'ynamoqchisiz, jamoani yig'ib qo'ygansiz va siz unga CS2 yoki Valorant kabi qiyin o'yinlarni o'tirib o'rgata olmaysiz, chunki unga ko'p vaqt ketadi. Uni o'rniga siz ishlashi nisbatan oddiyroq bo'lgan mexanikani taklif qilasiz. O'sha Counter-Strike. Shaxsan o'zim CS:GO'ga moslashishim aynan shu sababga ko'ra qiyin bo'lgan, chunki Counter-Strike 1.6 yoki eski Counter-Strike'larda qaysi nuqtani poylab otsang, o'sha joyga o'q aniq uchib borardi. A CS:GO o'ynayapman, kallasini poylayman, o'qli uchib ketaveradi, diqqatlagadir. Tushunmayman nima bo'layotganini. Mani o'ldirib ketaverishadi. A bilsam, u avtomatda addachasi bor ekan. Uni boshqarish kerak ekan. O'tirib har bitta avtomat bittasida qattiqroq, bittasida kichkinaroq. 1.6 yaxshi. Tez 1.6 da hammasi sodda, chunki bu o'yin ichidagi qoidalarni tezda o'rganib olish mumkin. Yangilayam murakkab mexanika yoki ko'p vaqt talab qiladigan o'rganish jarayonisiz tezda jang maydoniga qo'shilib keta oladi. 2010-yilda o'tkazilgan tadqiqotga ko'ra, oddiy boshqaruvli o'yinchilarni texnik muammolar o'rniga o'yin ichidagi mahoratga ko'proq e'tibor berishiga imkon beradi. CS 1.6 bunga yorqin misol. Anu taksi filmidagi ofitserga o'xshab, bir ko'zingiz bilan klaviaturaga, ikkinchisi bilan monitorga qarashni o'rganish o'rniga ham, shunchaki o'yin o'ynashni boshlasangiz, taktikali qoidalarini tushunib boraverasiz. Reddit va boshqa forumlarda qoldirilgan izohlar shuni ko'rsatdiki, ko'pchilik CS 1.6 o'yinini murakkab mexanikalardan farqli o'laroq intuitiv boshqaruvlar va tezkor reaksiyalar uchun qadrlashadi. CS 1.6 bu faqatgina o'yin emas, balki yoshlikdagi xotiralarimizdir. O'sha maktabdan chiqib, bolalar bilan yig'ilib, bir-birimiz bilan o'ynagan davrlarimizni eslatadi. Agar mendan kimdir CS 1.6 qayerda deb so'rashsa, men mana bu yerda deb javob bergan bo'lardim. Minecraft ichida emas, yuredi. A few moments later. Kim mendan CS 1.6 qayerda deb so'radi? Kim? Sizlar bilan yaqin vaqtli ichida kunduzi bo'ldi va CS 1.6 haqida esimizdan chiqib qolgan yoki bilmagan qiziqarli holatlarimiz bo'lsa, albatta bizni to'ldirish uchun izohlarda o'z fikrlaringizni bemalol yozsangiz bo'ladi va eslatib o'taman, videoga like bosish tekin va albatta har doimgidek sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Bu kerakda.